Aynı vaxtda Farg'ona viloyatida ham bolalar sportini rivojlantirish, o'g'il-qizlar uchun munosib sharoitlarni yaratib berishga e'tibor kuchaytirilgan. Natijada yaratib berilayotgan zarur sharoitlardan samarali foydalanayotgan iqtidorli yoshlar respublika chempionatlari va xalqaro bellashuvlarda salmoqli yutuqlarga sazovor bo'lishmoqda. 2022 yilda sportning boshqa yo'nalishlari qatori taekwondo WT turi bilan shug'ullanayotgan umidli yoshlar jahon chempionatida kuchlilar safidan joy olishdi. Bu esa qilinayotgan maqsadli harakatlar amalda o'z samarasini berayotganini ko'rsatib berdi. Bulgariyaning Sofiya shahriga borib, jahon chempionatida faxrli 3-chi o'rinni egallaganman. Vietnamning Osiyo chempionatida faxrli 1-chi o'rinni egallaganman. Biz mana shunday yutuqlarni qo'lga kiritishimizda bizga yaratib berilgan zamonaviy sharoitlar juda ham katta ahamiyatga ega. Dars mashg'ulotlariga malakali murabbiylar jalb etilib, o'g'il-qizlarga xalqaro talablar asosida saboq berilayotgani kun sayin mahoratli yoshlar safini orttirishga xizmat qilmoqda. Bulgariyaning Sofiya shahri mezbonlik qilgan jahon chempionatida ham bu fikrlar yana bir karra o'z tasdig'ini topdi. Taekwondo sport turi bo'yicha 7 yildan beri shug'ullanaman. 2022 yilda Bulgariyada o'tkazilgan jahon chempionatida faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Kelgusi niyatim yoshlar olimpiadasida ishtirok etish va faxrli 1-chi o'rinlarni olish. Ma'lumot uchun aytish mumkinki, ayni kunlarda Birlashgan Arab Amirligining Fujayra shahri mezbonlik qilayotgan xalqaro turnirda Ma'murjon Boyboboyev boshchiligidagi Qo'qonlik yoshlar munosib ishtirok etib, g'olibik uchun bahslarga kirishgan. Biz o'z navbatida viloyatimiz sportchilariga ushbu nufuzli musobaqada ham omadlar tilab qolamiz.